Коронавируске қаршы күрашты Узбекистан Республикасы Милли Гвардиясы Сурхандарьё влайты бойчы башқармасы худуды болген Шеработ ва Бойсун туманларды хам бүгінгі күнді кен қамрури профилактик тадбырлар ісчил елге қойылмақты. Қолверсі республикамызды мақсус рухсат номасыз автомашина башқарыш эпидемияге қаршы күрашыш қойдаларыны бұзыш сифатыда мамури жавабгерлеке тортышке асос болады. Айны пайта бұ қойданы бұзгерлерге нысбатан чоралар көрілмақты. Милли гвардия ходимлари Бойсун тумандаги маҳалларда бўлиб, аҳоли ҳолдан хабар олишиб, уларга ҳозирги карантин даврида уйда қолишлари, фойдали машғулотлар билан банд бўлишлари кераклигини сиңдирдилар. Махсус жиҳозланган автотрансфорт воситалари ёрдамида тумандаги ҳар бир маҳалла ва кўчаларда овоз кучайтиргичлар орқали карантин тартиб қоидалари тушунтирилди. Коронавирус пандемиясы бугунда давлатимиздан четлаб ўтгани йўқ. Шу муносабат билан Ўзбекистон Республикаси Милли гвардияси Сурхандарьё вилояти бўйича бошқармасига бириктирилган Шеработ ва Бойсун туманларида mana shu pandemiyaga qarshi kurashish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Endi bugungi kunda bundan tashqari tegishli mutasaddi hokimliklar bilan qolaversa sektor rahbarlari bilan birgalikda o'sha har bitta sektorda, har bitta joyda aholining bugungi kunda ijtimoiy muammolari ham borib turib joylarda o'rganilib, uning muammosi tizimli ravishda yechib kelinmoqda. Shuningdek, tumandagi mavjud ko'chalar va bozor atrofi hududining sanitariya holatini yanada yaxshilash maqsadida dezinfeksiya ishlari ham olib borildi. Bunda davlat sanitariya va epidemiologiya osoyishtalik hamda favqulodda vaziyatlar bo'limlari xodimlari ham jalb etildi. 6-sektor rahbari bo'lgan Milliy gvardiyaning Surxondaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi boshlig'i tumanda faoliyat yuritayotgan bozordagi mahsulotlarning narx-navosi bilan ham tanishdi. Tumanda tashkil etilgan kirib chiqish nazorat blokpostlari orqali haydovchi va keng aholi vakillariga bir joyga to'planmaslik, masofani saqlash hamda zarurat bo'lmaganda ko'chaga chiqmasliklar yuzasidan tegishli tavsiyalar berildi. Tadbirlar davomida fuqarolarga karantin qoidalarini buzganligi uchun qonunda belgilangan tartibda jazolanishlari mumkinligi batafsil tushuntirildi. Darband posti orqali viloyat hududiga keluvchi yengil va yuk avtomashinalari dezinfeksiyalanishlari doimiy nazoratga olinib, u yerdan o'tayotgan har bir fuqaroning tegishli tibbiy tekshiruvlardan o'tishi hamda ro'yxatga olinishi ta'minlanadi. Ertalab soat 7:30 Urgan shahridagi harbiy qismlarning biridamiz. Mamlakatimizga koronavirus infeksiyasini kirib kelishini oldini olish maqsadida Shimoliy g'arbiy harbiy okrugi qo'mondonligi hamda kuch tuzilmalari bilan birgalikda Xorazm viloyatida taktik o'quv amalga oshirilmoqda. Ushbu taktik o'quvni amalga oshirishdan asosiy maqsad xalqimizni koronavirus pandemiyasidan asrash, ularga ko'mak berish va xalqimizga yordamga doimo tayyor ekanligimizni isbotlash. Barchaga yaxlitlik, tartib va intizom bilan belgilangan vazifani amalga oshirish topshirig'i yuklandi. Soat 8 bo'lganida guruh harakatlanib, Urgan shahridagi aholi gavjum bo'ladigan hududlar, dastavval markaziy dehqon bozordagi avtoturargohlar, yo'laklar tozalandi. Bozorning hech bir ichki va tashqi hududlari e'tibordan chetda qolmadi. E'tirof etish kerak, mamlakatimizda pandemiyaning oldini olish, kasallikning avj olib ketishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida olib borilayotgan chora-tadbirlar xalqimizni davlatga bo'lgan ishonchini ham orttirmoqda. Dezinfeksiya ishlari kunda olib borilmoqda. Bizlar shu o'zlarimizni davlat himoyasida deb hisoblaymiz. Guruh a'zolari fuqarolarga koronavirus pandemiyasidan qanday saqlanish mumkinligi bo'yicha to'liq ma'lumotlar yozilgan bukletlarni, himoya vositasi tibbiy niqoblarni, shuningdek, uyda o'tirib kitob o'qing shiori ostida badiiy adabiyotlarni ham tarqatdilar. Mudofaa vazirining buyrug'iga asosan barcha viloyatlarda, jumladan Urgan shahrining barcha ko'chalari, savdo majmualari, mahallalarda bu kabi tadbirlar har kuni shu tarzda o'tkazilishi belgilangan. Uyda qoling aksiyasida bir kunda 6 ta maxsus mashinalarda 172 ming kvadrat maydon tozalandi. Shu o'rinda eslatma, unutmaylik, uyda qolish salomatligimizni muhofaza qilishda eng samarali yo'l. Ko'rib turganingizdek, Farg'ona shahri ko'chalari bo'ylab dezinfeksiyalash ishlari amalga oshirilmoqda. Sog'liqni saqlash vazirligi, Farg'ona viloyat boshqarmasi, sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi bilan birgalikda ushbu tadbirlar amalga oshirilmoqda. Farg'ona viloyatidagi shahar va tumanlarda Sharqiy harbiy okrug qo'shinlarining kimyoviy, biologik va bakteriologik himoya bo'limlari bilan maxsus o'quvlar tashkil etildi. Mazkur o'quvlarda harbiy xizmatchilar kasbiy mahoratini oshirish, har qanday favqulodda vaziyatlarda o'zlarining funksional majburiyatlarini to'liq holda bajarishlarini ko'zda tutadi. Sharqiy harbiy okrug qo'shinlar qo'mondonligi tomonidan barcha harbiy xizmatchilar ham har kuni davomida dezinfeksiya ishlarini olib bormoqda.
har qanday vaziyatda ham xalqimizning sog'ligi, salomatligi uchun doimo xizmat qilishga tayyormiz. Uni yurtning tinchligi, sarhadlar daxlsizligi uchun doimo kamarbasta bo'lgan harbiylar bunday sinovli damlarda xalqning salomatligi uchun yordamga kelishlari bizning xalq birdamligidan dalolatdir. Fuqarolarimiz tartib qoidalariga qanchalik amal qilayotganliklarini o'rganish maqsadida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, Milliy gvardiya va sanitariya epidemiologiya nazorati davlat inspeksiyasi tomonidan poytaxt ko'chalarida tashkil etilgan reyd jarayonlarida karantin qoidalariga rioya etmasdan maxsus ruxsatnomasiz avtomobil boshqarayotgan fuqarolar aniqlandi. Hozirda bunday fuqarolarga nisbatan choralar ko'rilmoqda. Gentrusum transport vositasi 1978-yil tug'ilgan Gulyamov Abduqodir Abdurafikovich tomonidan mana boshqarilib kelyotib, hozir yo'l patrul xizmati inspektorlar tomonidan to'xtab tekshirganda ko'rishingiz mumkin. Bular bankda ishlayman deyaptilar. Bank xodimlariga faqat xizmat transportiga ruxsat berilgan. Lekin haydovchi karantin qoidasini buzib, shaxsiy avtomobil transportasida harakatni yuritdilar. Hozir endi ushbu haydovchiga nisbatan o'rnatilgan tartibda chora ko'riladi. Eslatib o'tamiz fuqarolarimizga karantin qoidalariga so'zsiz amal qilishni iltimos qilib tavsiya qilib olamiz. Bundan tashqari mana ko'rishimiz mumkin, haydovchi niqob ham taqmaganlar, mana niqobsiz ham yuribdilar. Karantin qoidalariga rioya qilmasdan yurgan uchun chora ko'riladi hozir. Poytaxtimizning Bunyodkor ko'chasida Yusupov qahramonga tegishli bo'lgan Damas rusumli transport vositasi to'xtatilib tekshirilganda, haydovchining Toshkent shahrida harakatlanish uchun maxsus ruxsatnoma, ya'ni stikersiz harakatlangani uchun haydovchiga nisbatan qonuniy chora ko'rildi. Haydovchi 1989-yil tug'ilgan Kazakpayev Abdurahim Abdusamatovich tomonidan Spark rusumli transport vositasida haydovchi ularga berilgan stiker ruxsatnoma berilgan bo'lib, bu stikersiz faqat o'zlari transport vositasi maxsus ruxsatnomada harakatlanishi mumkin. Lekin haydovchi karantin qoidasini buzib, hozir yonlarida odam tashib yuribdilar. Hozir bularga nisbatan tegishli chora ko'riladi. Tadbir davomida Arifjonov boshqaruvidagi avtomobil to'xtatib tekshirilganda salonda 2 nafar fuqaro borligi aniqlandi. Sizga faqat yo'lovchilar tashish mumkin emas, siz uchun bilasiz. Karantin qoidalarini buzyapsiz hozir. Sizga faqat dostavka mumkin. O'tkazilayotgan mana shunday tadbirlarda Toshkent shahri bo'yicha 31 martdan 1 aprelga o'tar kechasi 168 ta holatda avtotransport egalarining maxsus ruxsatnomalarsiz harakatlanayotgani aniqlanib, ularga nisbatan jarimalar qo'llanildi. Ushbu guruhlar tomonidan tadbir boshidan 5004 ta yo'l harakati qoidalarini buzish bilan bog'liq qoidabuzarliklar aniqlanib, ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan, jazo muqarrari ta'minlangan. Shuningdek, 1254 ta transport vositalari jarima maydoniga joylashtirilgan. Guruhdagi sanitariya va epidemiologiya markazi xodimlari tomonidan 349 ta karantin qoidalarini buzib, transport vositasini boshqarayotgan haydovchilarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-modda 2-qismiga asosan bayonnomalar rasmiylashtirilgan. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-moddasi 2-qismi, ya'ni epidemiyalarga qarshi kurash qoidalarini buzish bo'yicha huquqbuzarlikka yo'l qo'ygan shaxslarga nisbatan 4 million 460 ming so'mdan 6 million 690 ming so'mgacha, mansabdor shaxslarga esa 6 million 690 ming so'mdan 11 million 150 ming so'mgacha miqdorda jarima solinishi belgilangan. Bizning asosiy maqsad jazolash emas, balki karantin qoidalariga to'liq amal qilinishini nazorat qilishdan iborat. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l patrul xizmati inspektori belgilangan talablarning ijrosini ta'minlash maqsadida xizmat olib borayotgan paytida Samarqand-Jizzax yo'nalishi bo'yicha harakatlanib kelayotgan Lacetti rusumli avtomashinani qonuniy ravishda to'xtatadi. Haydovchidan hujjatlarini taqdim etishini so'raganda, haydovchi hech qanday hujjat taqdim etmasdan inspektorga faol qarshilik ko'rsatib, harakatni davom ettiradi. O'ng oyog'im bilan tormozni bosib to'xtatib oldim. Buning natijasida rulni ushlagan paytim haydovchi qandaydir og'riq berdimi, qo'lim urdimi? Shunachada mana o'ng qo'lim barmoq sinibdi. Mazkur holat yuzasidan G'allaorol tumani prokuraturasi tomonidan tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Xizmatga astoydil yondashib ko'rsatgan jasorati uchun Jasur To'rayev Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining buyrug'iga asosan 5 million so'm pul bilan rag'batlantirildi.